Assalomu alaykum hammaga. Bugun darsimiz davom ettiramiz. Bugun YouTube'da pul topish haqida gaplashamiz. Ko'pchilik o'ylashadiki, YouTube'da faqat monetizatsiya orqali pul topish mumkin. Aslida boshqacha yo'llari ham bor, faqat u emas. Bugun sizlarga shular haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman va keyingi videolarimda alohida-alohida to'xtalib o'taman. Qani boshladik unda? YouTube'da pul ishlashingiz uchun albatta sizda o'zida obunachilaringiz bo'lishi kerak. Auditoriyangiz bo'lishi kerak, xuddi televideniyadek o'zingizni tomosha qiladigan, kuzatib boradigan podpischilaringiz bo'lishi kerak. Uning turlari ko'p pul topishda. Birinchisi sponsorlik. Bu qanday bo'ladi sponsor? Masalan, sizda auditoriyangizda podpischilaringiz ko'p. Sizga bir kompaniyani yoki biron bir mahsulot egasi kelishi mumkinda, ishlab chiqaruvchi. Mana shu tovarimni reklama qilib bergin, senga sponsorlik qilaman, homiylik qilaman deyishi mumkin. Yoki siz borasiz, tovaringizni reklama qilib beraman, sponsorlik qiling deb. O'shanda videongizni oxirida, boshida va oxirida o'sha kompaniyani logotipi, mahsulotini bir reklama qilasiz. Unga ochiqcha hamma biladigan avtobus reklamasini ham misol qilib aytishim mumkin. Keyingisi, siz tovar reklama qilasiz va o'sha tovar sotilganidan daromad olishingiz mumkin. Qanaqa bo'ladi u? Siz qanaqa pul sarflamaysiz, tovar sizniki bo'lmaydi. Masalan, AliExpress. Mana hozir sizga birdan ko'rsatib beray. Ko'rsatib tushuntiray. Mana. Mana bitta, mana sochi, mana video kiramiz. Bu bola hozir AliExpressdan nimadir tovar olgan, shuni reklama qiladi. Mana bu o'yinchoq dron olgan, buni reklama qilib ko'rsatadi, qanaqa hamma abzorlarini qilib ko'rsatadi va agar siz o'sha tovarga qiziqsangiz, sizga kerak bo'lsa, opisaniyasida o'sha tovarni silkasini, tovarga o'tadigan silkani opsiyonida qoldiradi. Mana pastda bor. O'sha silka orqali siz kirib tovarni sotib oladigan bo'lsangiz, sizga o'sha har bir tovardan sotib olingan tovar uchun o'sha videoni egasiga aniqrog'i pul beriladi. O'sha ham bir yo'li pul ishlashdi. YouTube'da yana bir yo'li, bir proyekt boshlamoqchisiz, siz vlogersiz, bir proyekt boshlamoqchisiz, loyiha. Siz obunachilaringizdan pul so'rashingiz mumkin. Endi to'g'ri deb bilmayman, lekin shunaqa yo'li bor. Obunachilaringiz sizga qo'pol bo'lganda ham ehson qiladi. O'sha ozgina ozginadan o'sha pul keladi. Yana bir yo'li shu monetizatsiya orqali. U qanaqa bo'ladi? Mana hozir ham ko'rib turibmiz, mana reklama bo'lyapti. Videoga bosdik, o'rtada reklama. Hozir mana o'tkazib yuborsak, o'zini videosi davom etadi. Unga pul bo'lmadi mana shu reklamadan, hozir biz orqali unga pul tushmaydi. Agar biz o'sha reklamani bosganimizda edi, reklama orqali o'sha saytiga kirib ko'rganimizda edi, o'sha uchun unga pul berilardi. Mana bunga ham reklama chiqib turibdi. Hozir mana shu reklamaga kirsam, mana kirdik. Demak, endi o'sha mana shu reklamaga bitta odam uchun ham nechidir sent pul o'tadi. Qanchadir sent mana shu pul o'tadi. Mana shu uni videosi orqali bir tovar saytiga kirganimiz uchun. Hozircha aytmoqchi bo'lganlarim shulardan iborat.
Keyingi darsimizda har birov bilan to'liq tushuntirishga harakat qilaman. Xayr, salomat bo'ling.